Annyeonghaseyo, urban dostlar. Assalomu alaykum dostlar. Yangi epizodga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum dostlar. Yangi epizodga xush kelibsizlar. Chachamasdan tizimsizlar. Adashmasam 1 oy bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu. Sizlarga aytgan yangilik, Laylakxon yo'q, Durdona. O'sha qasr ma'noda, o'sha biz jamoamizning yangi bir a'zosi desak ham bo'ladi. Xudo xohlasa harakat qilamiz. Buni vaqtiga qarab, o'zimning vaqtimizga qarab birgalikda video olishga. Bo'lsa uyatchan qiz ekan. To'g'risi, mana bitta qo'lingiz tushuning, mana. Keparoq ko'tarasiz. Albatta, mana. Tanishtiring o'zingizni. Ismingiz? Durdona. 20 yosh. Koreyada, nima deydi? Koreyada kelganingizga umuman aytganda 7 yil bo'ldi. Milisada juda ham ko'p. Bugun Halloween bayrami shu sababli ko'rib turganingizdek, nazorat, kontrol juda ham kuchli bo'lib turdi. Oh no, that is what they all say when they see me pouring some wine. Oh, you think it's empty again? But opa, mana nihoyat itavonga yetib keldik. Mana hozir keldim. Halloween bo'lyapti. Tanishib o'tganimdek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana tez ketdik. Yem amto. Mana maskali nima qilyapti? Eldorbek qanday? Ana javohir nimaga tushib ketdi o'z pastga? Biz bamta kiramiz, bir o'rani tushirdik. Kiyam soldim. No, yo'q. 7 yil yashab kelmagan. Cause I'm nothing and feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody, when I dance on your floor. Qo'shni oli. Ha, deb oldingiz qolsa. Bugun javohir kiyintiramiz mana shunaqa. Bu odamlar mana boshlarini ko'rsa qo'rqib ketaman. Maska shart emas. Hop, mana nimaga kel. Maska yechib olaman. Burganingizda odamlar juda ham ko'p. Bu yerda hammada nima deydi? Gapirib ketaveramiz endi shunday. Ketdi. Gapirib. Wow, wow, wow. Wow.
qiladi. Qo'ymaysizmi? Yo'l to'sib qo'ydik. Hozir bilmayman, yo'l o'rtasiga turib oldik. Qanaqadir blok olmoqchi edik. Endi bu yerga qaraydigan bo'lsangiz, hamda har xil yo'lchilar. Bugün yani Halloween bayramı bo'lyapti, maska qo'lda turish kerak. Voy. Bu blogimizda mana ko'p gapiryapti, sababi biz bu yerga odamlar ko'p bo'lganligi uchun, shunchaki sizlar uchun mana bunaqa oldingi kamerada kadrlar ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Turdona xon bir narsa bor. Boshqa joy yo'q. Shunaqa. Ko'k rang chiroyli. Ko'k? Qatmanmi? Shunaqa. Bunda men vlogim olib ketaveramiz. Hozir sizlarga o'sha har doimda yaxshi joylar ko'rsatishga harakat qilamiz. Avvalambor, uchga qaytganimga ular o'zini tabriklayman. Shunaqadan keyin ketdim. Maskam yo'q, nima bo'lsa bo'ldi. Ha, ko'rib turganingiz, aytsa odamlarni. Judayam ko'p unaqa gapirib vlog ololmadik. Shunday bo'lsa ham xursandman YouTube'ga qaytganim bilan. Sizlar uchun mana bayramona bir vlog chiqarishga harakat qildim. Qizchalar. Oshatasiz. Mana nima bu? Ne video olayotganim qo'lingga deb qo'y. Xullas azizlar, hammaga kattakon rahmat. Avvalambor mana shu YouTube'dagi bir comeback videoyimiz, ya'ni bayramona sizlar uchun shunaqa edi, hozir bir ozgina bo'lsa ham sizlar uchun bayramona travel vlog qilishga harakat qildik. Sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa har doimgidek like, kommentariya. Tanishganimdan xursandmi? Xursand ekan. Keyingi vloglarda uchrashguncha, xayr. Bum.